Assalomu alaykum do'stlarim, like bosgachasan. Do'stlar, bugungi video roligimizda vlog do'stlar. Xudo xolasa mana chicken food cafe'imizda o'zim do'stlar, o'zim ovqat pishirmoqchiman. Hamma bilgan qovurilgan jo'jani do'stlar, KFC, hamma bilgan KFC'ni do'stlar, men o'zim pishirmoqchiman kafe'imda do'stlar. Va do'stlar, kaboblar ham pishiraman, shashlik, ya'ni shashlik pishiraman do'stlar. Bo'lmasa do'stlar, hammani kutib qo'ymagan holda va albatta do'stlar, kanalimga yangi kelgan bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqasiz va qo'ng'iroq ochasiz. Shunda bosib qo'ysangizlar, mana shu yerda videolardan xabardor bo'lib turasiz do'stlar. Va videomizga yoqqan bo'lsa, like dan bosib, qo'ldan keyin chipadesh qo'yinglar do'stlar va kommentariya yozib qo'yinglar. Qanaqa ovqat yana pishirishimni xohlasangizlar, o'shani kommentariyga yozib qo'yinglar va o'shani biz qo'ldan keyincha pishirib ko'ramiz do'stlar. Albatta men pishirib ko'raman, o'shani harakat qilib ko'raman do'stlar. Hozir bo'lmasa ketdik pichirishga do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana oshxonaga keldik. Bizani kuchniya bu, kuchniyada hozir bizga KFC qilamiz, KFC'da. Do'stlar, mana tovuq qanotchilaridan hozir qovuramiz, KFC qilamiz do'stlar. Do'stlar, bizga tovuq kerak bo'ladi. Bo'lsan kafe bo'lishi. Chicken food cafe do'stlar, kelinglar. O'zimizga KFC qilamiz. Hozir KFC qilamiz, hozir ochamiz. Bu tovuq qanotchilari bo'ladi. Tovuq qanotchilaridan hozir KFC qilamiz. O'zi aslida nol tovuq qanotchilaridan qilinadi KFC. Agar bilganlar, mana KFC ishqibozlar bo'lsa, KFC'ni tovuq qanotchilaridan qilinadi. Mana o'shani hozir ko'ramiz. Do'stlar, mana agar sizlarga mana KFC ishqibozlar, KFC ishlamandalar bo'lsa, mana agar sizlarga uy sharoitida ham agar kerak bo'lsa, men sizlarga o'rgataman shuni, uy sharoitida ham KFC qilishni do'stlar. Agar siz like aytmasdan bosib kommentariyada yozib qo'ysanglar. Bo'lmasa ketdik, hozir bismillohni boshlaymiz. Sekin asta bilan do'stlar. Xo'sh, hozir bu mana ishda 5 ta dona qilamiz. Bitta porsiya KFC qilamiz hozir. Do'stlar, bu yerga unga qo'yiladi. Tortilma 5 ga tortilgandan keyin unga qo'yiladi, do'stlar. Xo'sh. Bu xolisi yaxshi, mana Dubai retseptlari asosida qilinmoqda bu. Aralashtirib, buni yaxshilab ezish kerak, buni yaxshilab unga yopishtirib. Aslanda kerak bo'ladigan narsa, klarli bo'ladigan narsasi cho'li bo'ladi. Bu cho'lini nomi yoki biladiganlar chatga kommentariyga yozib yuboringlar. Mana mana shu teshiklar kattaroq, un chiqib ketadigan, lekin mana o'zi mana yedirilib, KFC'ni ham yedirib, sochi mana solgandan keyin mana shuni aralashtirish kerak bo'ladi. Ustiga ozgina un qo'yib olish kerak. Keyin mana aralashtirganda mana bunaqa qilib mana ko'rib turganingizdek o'zi yasaladi. Mana bunaqalar urilib, sochim o'zi ustidagi klyara, sochim xrustyashchi bo'ladigan, qarsildoq bo'ladigan narsalar yasaladi. Keyin buni sekin bu yerga olib keltirib qo'yamiz. Do'stlar, bu endi KFC apparati, bu apparatda 175 gradus bo'ladi yog'i, 175 stabilni turadi yog'i. O'shanga 175 gradusda o'zi qovurilish kerak KFC. Do'stlar, keyin bu xudo xolasa 7 minutda hozir pishadi, tayyor bo'ladi do'stlar. Bo'lmasa kutamiz. Bo'lmasa kutamiz, hozir 7 minutcha, keyin ungacha biz do'stlar kaboblar tayyorlaymiz hozir do'stlar sizlar bilan. Hozir shashlikka keldik, mana endi bo'lsa shashlik pishiramiz, kaboblar pishiramiz. Hozir bizlar qiyma bilan jaz pishiramiz. Bo'lmasa mana hozir bo'ladi. Qiyma, ushlarga e'tibor beringiz do'stlar. Tushmayapti. Bo'ldi do'stlar, mana tayyor qilib oldik ko'mirimizni. Ko'mir tayyor bo'lgandan keyin sekin boshlaymiz. Birinchi navbatda jazni qo'yib olamiz do'stlar. Sekin bismillohir rohmanir rohim. Keyin mana qiymamizni bunaqasi qo'yib olamiz. Chunki endi sal qattiqroq bo'ladi. Endi bu bunaqa qilsa qiyma chiqib ketib qolishi mumkin. O'shaning uchun bu yoqroq bo'lsa endi maqsad qilmoq do'stlar. Endi xo'sh, buni ham pishirishga yaxshi pishirishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'sh, bo'lmasa bu tushguncha juda manimcha KFC'ga ham pashti tayyor bo'lib qoldi. KFC'imizga xabar olib turamiz. Bo'lmasa bu pishguncha xudo xohlasa bu ham do'stlar, bu xudo xohlasa 10 minutda pishadi. Bugacha biz KFC'imizdan xabar olib turamiz. Do'stlar, mana do'stlar KFC'imizda pashti tayyor bo'lib qoldi. Biz mana qarasizlar, o'zidan ko'rasizlar,
yağ suda yuttu. Bu degani pişdim degani. Olacha endi bu oldi buni. Ni ko'ramiz. Mazasi yaxshi ham bo'lsa, tasdiqlab ko'ramiz. Ko'rdingizmi do'stlar, qassob top. Deb, endi buni mazasini ko'ramiz. Olsa. Bu buni sousni mazza qilib, sousa maxsus retseptlar asosida tayyorlanadi. Bu masa ketdi endi mazasini ko'rganingizda. Xo'sh, mana do'stlar, tayyor bo'lib qolchasizdan bo'lsa dars chiqadigan umiddaman xudo xohlasa. Mana bay bay, sizlarni qayerda? Tayyor bo'ldi, tinglaymiz. Hozirgi jazm pishdi xudo xohlasa. Jazm pishdi. Tashkili yaxshi ketadi. Boradi yetadi. Sizam kerak do'stlar. Bu maxsus retsept deydi. Do'stlar, shashligimizdan tayyor bo'ldi. Xudo xolasa bo'ldi. Ketdik mazasini ko'rgan. Mana do'stlar, xudo xolasa kelsigimizdan tayyor, shashligimizdan tayyor bo'ldi. Xudo xolasa do'stlarim sanida shukrlar. Salom. Do'stlar, mana kepsigimizni birinchi qo'l berildi, mazasini, ta'mini qanaqa chiqqan, o'shani baholab berildi hozir degustatorimizni qani etdi. Qop ko'rib baholab. Endi menga hozir mana do'stlar, hozir menga dieta qilyapman. Hozircha menga mumkin emas, o'shaning uchun men yeyman. Endi degustatorimizga ko'rganda mazasi qanaqa chiqqan. Xo'sh do'stlar, mana kelsingizlarni hozir mazasini ko'rdilar. Endi hozir degustatorimizga gaplarni eshitamiz, qani baho beradilar. Xo'sh, birinchidan kech juda ham zo'r. Yoqdi, birinchi juda ham zo'r. Xo'p, achchiq ham, ya'ni juda ham sho'rib ketmagan, nima deydi? Chili go'shtlar, chili go'shtlar ham juda ham zo'r chiqqan, chiqmadi, pishmay qolgan joylari yo'q. Juda ham ustilari qisir-qisir, juda ham qasirlatib, qusirlatib yeyaverasizlar. Men juda ham yoqdi, tuzi, go'shti hammasi joyida. Xo'sh, endi 5 tan necha? Baho 5 tan necha? 1 dan 5 necha? Necha baho qo'ymaysiz? Ko'rasiz, qani? 5-5 qo'yaman. 5-5. Chunki hamma narsa maromida bo'lganligi uchun. Xo'sh do'stlar, mana va nihoyat shashlik kaboblarimizga keldi navbat. Chiqdi. Keyin oxiri bilamiz qanaqa chiqqanini mazasini o'zlari aytib izoh ko'zlar beradi. Qani o'zi ketdi. Do'stlar, aytib o'taman, men dietadaman, menga mumkin emas bunaqa narsalar, o'shaning uchun. Agar chatda yozayotganlar, agar kommentariyada yozayotganlar etsa, nima siz yemayapsiz, o'tirib olib deganlar. Qiymani bo'ldi. Endi jaz bo'ldamiz. Ketdi. Ko'ramiz endi do'stlar, qani yaxshi pishirgan ekan mana endi men do'stlar birinchi bor pishirdim bu. Hadiqa xatolik, kamchiliklar bo'lishi mumkin, o'shani kutamiz endi qani. Qanaqa chiqqan, nima bo'lgan? Xo'sh do'stlar, mana hozir qiyma bilan jazni yeb bo'ldik. Xo'sh, birinchi mana qiymaga baho beradigan bo'lsak, qiyma juda ham zo'r. Qanaqa yoqdi? Juda ham zo'r. Go'shtlari ham me'mor, me'mor. Maromida, do'stlar, me'morlar endi. Maromida. Maromida, mana qiyma juda ham zo'r, maromida, go'shtlari, tuzlari hammasi zo'r. Lekin mana shu jazga kelgan sal, nima deydi, yeyishga qiynaldim. Chunki sal sal pishmagan, ozgincha ushlash kerak edi yana. Mayli, birinchisiga bo'ladi. Birinchisiga yaxshi bo'ladi. O'sha birinchisi xato, o'sha ozgincha ushlash kerak. Xo'sh, halollik qilmadi do'stlar. Qilmaydi. O'shaning uchun bo'ldi. Xudo xolasa, bu endi mana birinchi bor pishirishim edi. Mayli, bu safar shunaqa ekan, xudo xolasa, keyingi safar bundan-da zo'r pishiramiz, xudo xolasa. Endi do'stlar, birinchi qiymaga necha baho berasiz? 1-5 kecha. Qiymaga 5 beraman. Jazga? Jazga 4 qo'yaman. O'sha sababini aytib o'tdim boya. Sababi shu bo'lgani uchun men 5-dan 4 baho qo'yishga majburman. Qanaqa korrupsiya bo'lmaydi bu yoqqa. 4 qo'yishman. Yuzlariga aytaman, angli. 4 qo'yaman. Xudo xolasa, общий do'stlar, birinchi kepsigimiz 5 baho.
qiymamizni, shashlik qiymamizni 5 baho dostlar va mana jazimizni 4 baho. Yaxshi natija do'stlar. Garantiya beradi. Keyin do'stlar mana sizlar ham etinglar do'stlar mana keyingi roliklarimizni, keyingi videolarimizni yana qanaqa ovqat misolchimiz kafegimizda yoki mana xohlayotganlar misolchimiz mana kechni uy sharoitida ham pishirib sizlarga ko'rsatib berish mumkin do'stlar. Qo'ldan kelgancha etinglar do'stlar o'zingizlarni izohlarni qoldiringlar. Yana qanaqa ovqatlarni xohlaysizlar pishirishimiz do'stlar. O'shani kommentariyada yozib qo'yinglar do'stlar va like ham bosib qo'yinglar do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana bugungi videomizni tugadi. Like bosing, esdan chiqmasin, kanalimizni bo'lini 400 dollar hisobiga do'stlar. Do'stlar, videomizga yoqqan bo'lsa like bilan avvaldan bosib, yangi kelgan obunachilar obuna olib qo'ysa, esdan chiqmasa, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying do'stlar. Keyingi video rolikda ko'rishguncha do'stlar. Bo'lsa siz hisobingizni to'lab qo'ying, biz ketdik bo'lmasa. Voilà. Voilà, pas ça, tant que ça. Şimdi tam dostlar ha. Ha, çubuğu bir tas kot tas. Kat tas ne olamayız. Hani küçük nasıl on? Ben olamızı. O bak sen al tay. Söyle. Çubuk diye bir şey yapıyor. Hop. Kanı notayı tay yormasın mı? Pişirik tavsiye cansızı da. Şaşlık yiyemiz bu kadar. Aş yiyemiz, şaşlık yiyemiz. Eğer sizlere video okuyamız, hazırda like boş isten çıkmazsa. Çünkü tutuşlar. Yo sen opkiyor hoz, boshqatda. Ana qotdilar. Gapirishi boshlagan. Bo'ldi endi hisobingizni to'lab qo'ying, mayli endi ikkita shashlik, ikkita KFC. Keyin choy yonaqasini to'lab qo'ying, bo'ldi. Bo'lmasa men ketdim. Ma videoni o'chirish kerak. Mayli, o'kam telefonni